لا تحزن، mahzun bo'lma. Insonlar sening qalbingni og'ritishgan bo'lsa, mahzun bo'lma. Alloh taolo men siniq qalblardaman deb aytmadimi? Dardim bor deysan. Dard insonni Allohga olib boradigan yo'ldir. Sen buni bilmaysan xolos. Dard faqat menda bor deb o'ylama. Shuni bilki, sendagi dardni ne'mat deb bilganlar ham bor. Umidingni uzma. Yusuf alayhissalomni esla. Dard qayerda bo'lsa, shifo ham o'sha yerga ketadi. Qayerda yo'qchilik bo'lsa, ne'mat ham o'sha yerga ketadi. Savol qayerda bo'lsa, javob ham o'sha yerga beriladi. Kema qayerda bo'lsa, suv ham o'sha yerdadir. Oyog'im sindi deb xafa bo'lma. Alloh sendan olgan oyoq o'rniga balki qanot beradi. Chuqurlikda qoldim deb xafa bo'lma. Yusuf alayhissalom chuqurdan chiqib Misrga podshoh bo'ldi. Unutma. Istagan biror narsang bo'lsa, bir xayr. Bo'lmasa, ming xayr izla. Haqiqat olami faqat bittadir. Bu dunyo esa bir tush kabidir. Tushingda biror qo'ling kesilsa ham siqilma. Qo'ling o'z joyida turibdi. Bu dunyo tush bo'lsa, boshingga kelgan kulfatlar o'tkinchidir. Nega buncha mahzun bo'lasan? Darding ne bo'lsa bo'lsin, lekin sen qo'rqma. Sening umiding Alloh bo'lsin. Har kim kimgadir ishonarkan, sening ishonganing faqat Alloh bo'lsin. Hech bir gunoh buyuk Allohning marhamatidan buyuk emasdir. La tahsan. Mahzun bo'lma. Darding nima bo'lsa bo'lsin, bir tahorat ol va uyning bir burchagiga jaynamoz sol. O'tir va yig'la. Istasang, hech gaplashma, gapirma. U seni va dardlaringni sendan yaxshi biladi. Allohga siniq qalbing bilan qo'llaringni ko'tar. Chunki Allohning marhamati va ehsoni qalbi siniq insonlarga tez yetib boradi. La tahsan. Mahzun bo'lma. Istaganing bo'lmasa, yoki undan ham yaxshisi bo'lishi uchun, yoki haqiqatdan bu narsa senga kerak emasligi uchun bo'lmayotgandir. Osmonda uchayotgan qushlarga boq. Ular na ekadilar, na bichadilar. Shularni ham rizqini berayotgan Alloh seni unutdi deb o'ylaysanmi? Yetarki sen Allohdan so'ra. Ba'zan insonlarga men deb dardlaringni anglatishga urinasan-u, ammo ko'zlaringdan yosh quyilib, gapira olmaysan ham. Ba'zan esa aytaman deysan-u, dardingni aytadigan inson topolmaysan. Ammo marhamat keng Allohim, o'sha vaqtda ham aytolmay qolgan dardingni ham eshitishini bilmaysanmi? Nimaiki xohlasam, men Allohdan so'rayman. Bersa buyukligidir, bermasa imtihonidir. Allohdan biror narsa so'rasang, eshik ochiladi. Faqat sen kira olishni bil. Qachon deb so'rasang, bilmayman. Ammo sen ochilmaydi deb umidsiz bo'lma. Yetarki eshikning yonida turishni bil. La tahsan. Mahzun bo'lma.